Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomlar aziz birodarlar, men Ibrohim Daniyadan O'zbekiston xalq mehnatkashlar birlashgan front harakatining a'zosiman. Oxirgi video chiqarganimdan beri ham anchagina vaqt bo'lib qoldi. Shu vaqt ichida bo'layotgan ishlarni o'zingizlar bir chiroyli ko'rib turibsizlar. Bugungi video qilishimdan maqsadim kechasiga doğru ancha tortishuvlar bo'ldi, ancha yangi fikrlar bildiradiganlar bo'ldi, boshqa va hokazo chiqilib nimaga bugün video qilyapman? Kechagi tortishuvlarimizdan kelib chiqib, ozgina qisqacha video chiqarmoqchi bo'ldim bugun. Akalar, ukalar, bu narsani bilaylik. O'zbekistonda bo'layotgan holat birdan o'zgarib qolgan yo'q-da. Mirziyoyev hukumati keldi, hamma narsa o'zgardi emas. O'yinlar, o'yinchilar o'zgargan bo'lgani bilan, o'yin o'zgargan bo'lgani bilan, lekin ashi boshqaruvda eskilar o'tiribdi. Boshqaruvda shu eski politiklar eski politika bo'yicha olib ketyapti hamma narsani. Endi bu yerda kecha bitta blogger bola qamalib qolgani uchun ancha gap so'zlari ko'p bo'ldi bu yerda. Shuning uchun demoqchiman, bir o'zingizlar solishtirib ko'ringlar. Kechagi qamalgan blogger bola bo'yicha. Endi Otabek Sattori kim edi? Otabek Sattori ham bitta blogger edi. Fozil Xo'ja Orpo'jayev kim edi? U ham bir blogger yigit edi. To'lqin aka kim edi? To'lqin aka ham oddiy bir blogger, yurist odam edi. Akmaljon Buxorodagi inson huquq himoyachisi, yurist bola. Bular kimlar? Oddiy insonlar. Lekin bularga bo'layotgan adolatli to'g'ri ish bo'lyaptimi bularga nisbatan? Hammamiz yo'q deymiz, tabiiy holatda yo'q deymiz. Lekin farqi bormi bu ishlarda orasida? Qandaydir o'yin bo'layotganini sezyapsizlarmi? Ko'pchilik bu narsani ko'rgisi ham kelmayapti, ishongisi ham kelmayapti o'yin bo'layotganiga. Nima uchun? Chunki odamlar o'yinga, Mirziyoyev qilayotgan o'yiniga haqiqatdan ishongani sezilib turibdi. Qaranglar, Otabek Sattori bitta hokimga qarshi chiqqaniga, hokimni qilayotgan ishlariga, o'g'irliklariga qarshi chiqib, bo'layotgan nohaqliklariga qarshi chiqqani uchun 10 yil muhlat olib, surog olib ketyapti. To'lqin aka. Bu odam haqiqiy musulmonlarni, musulmonlarni tarafini olib, soqol qo'yganlarni, hijoblilarga bo'layotgan bosimlarga qarshi chiqqan uchun 5 yil qamalib ketyapti. Endi Akmaljon 10 yil qamalyapti, nima uchun? Bu bola yuristlik qilgani uchun, bu yerda O'zbekistonda bu konstitutsiya bo'yicha ish olib borgani uchun bu bola 10 yil qamalib ketyapti. Lekin bu bolalar, bu yigitlar, bu bola ham, bu Akmaljon ham, bular hukumatga qarshi bironta partiya tuzganmi? Yo'q. Bu Fozil Xo'ja kim bu bola? Bu oddiy blogger bola. Bular bironta siyosatchini yo bironta muxolifatchini tarafini olib chiqqanmi bu bolalar? Bironta siyosiy partiyani qo'llab chiqqanmi bular? Yo'q. Siyosiy partiyani qo'llamagan, siyosiy partiya tuzmagan, bironta siyosatchini qo'llamagan. Bular O'zbekistonda ichida bo'layotgan ishlarni yoritgan. Fozil Xo'ja biroz farqlik. Bu bola saroy mullachasi bilan tortishgani uchun mana hozir bu bolani birdan obor Ivesga tiqyapti, u yerdan sirasi tosh turmaga olib ketyapti. Uje bu bola bormasdan uje hukm chiqarib bo'lgan bu bolaga. Lekin ochiqdan ochiq prezidentni partiyalariga qarshi, prezidentni Mirziyoyevni bu bosib olgan hukumati bilan qo'shib, bu partiya sartiyasi bilan qo'shib ularga chiqqan qarshiligiga, ularga qarshilik qilganlarga 15 sutka berilyapti. Nimagadir ne mos kelmayotgan joylarini ko'rmayapsizlarmi o'zingizlar? Hokimga qarshi chiqqanga 10 yil ketilyapti.
Просто qonuniy konstitutsiyaga muvofiq ishlash va qonunga muvofiq ishla deb turib, ichki ishlarga gapirib qo'yganiga 5 yil qamalib ketyapti. Xuddi shu ishni qilgan yana anovi Akmaljon 10 yil qamalib ketyapti. Bitta saroy mullachasi bilan tortishib qo'yganiga yana bilmaydi hech kim qancha qamalib ketdi. Yana qamalib ketdi bu bolalar, tosh turmaga olib tiqib yuborishdi bu bolalar. Lekin açıqdan açıq bu şu oyunlarda qilayotgan 30 milyon xalqni qonun ichib kelayotgan 30 milyon xalqni bori burdini falan toroş qilayotgan odamga qarshi chiqqanga 15 sutka berilyapti. Lekin şu qolganlarga qo'shib turib bu bolani xalqni ichiga tiqib olyapti. Qolganlarga qo'shib turib xalqni yegizib olyapti. Bu qayerda sizlar bu bir-biriga mos kelayotganini ko'ryapsizlar bu yerda. Mirziyoyev qilayotgan o'yinini davom etayotganini sezmayapsizlarmi? Yana hamda biz shu hozir hamma narsa o'zgardi, hamma narsa shu oshkor, ochiq oydin o'yin bo'lyapti deb o'ylayapsizlarmi? 30 yildan keyin birdan shu bunday qildi-yu, Karimov o'lib, Mirziyoyev kelib hamma narsa o'zgarib qoldi deb o'ylayapsizlarmi? Hamma narsani ochiq oydin sizlarga rost gapiryapti deyapsizlarmi? Bunaqa o'yin qilmasdan ish qilyapti deb o'ylayapsizlarmi? Sizlar bilan ochiq oydin kurashaman deb o'ylayapti deyapsizlarmi? Saylovlarga oz qoldi. Bu o'yin o'yinlar hammasi oshkor bo'ladi. Oshkor bo'ladi. Bu Alla Kulovni o'yini, Mirziyoyev qilayotgan o'yiniligi mana yaqinda oshkor bo'ladi inshaalloh bu narsa. Men sizlarga qancha marta gapirganman bu narsani. Mirziyoyev Alla Kulovni nimaga qo'llanyapti? Bu Alla Kulovni foydalanayotgani bunga safiga qo'shilganlarni o'ziga qarshi chiqqanlar, Mirziyoyevga qarshi chiqqanlar buni qo'llagan. Tayin bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? O'zini partiyasidan bittasini chiqarib qo'ymaydi-yu muxolifat qilib. Kimdir yangi kerak. Xalqni ichidan kimdir chiqarish kerak. Nimaga boshqa chiqmasdan shu odam chiqdi. Shuni chiqardi va bunga qo'shilgan magnitga o'sha yapishganlarni de bitta bitta qilib nimni saralab yig'ishtirib olish uchun bu odamni maydonga chiqardi. Shuning uchun bularga bunaqa bosim bo'lmaydi. Hokimlarga bo'lganlarga, hokimlarga bosim qilganlarga, hokimlarni oshkor qilganlarga 10 yil 15 yil qamal oradi, lekin Mirziyoyevga gapirganga hech kim hech narsa bo'lmay turardi. 15 sutka qamal oradi yoki bir bulovoshiga olib borib tergov qiladi, shunga o'xshagan narsalar bo'lyapti. Respublikadagi odamni bulovoshiga olib borib tergov qilyapti. O'zingizlar mana ko'rdinglar, bahorda bo'lgan ishdi. Bu Alla Kulovni bitta ishiga bulovoshiga olib borib tergov qilyapti. Respublikada bo'layotgan avval. Bu ichki ishni qonunni tushunadiganlar ham bor-u. Nahotki shu narsa shu to'g'ri bo'lsa. Nahotki shu narsani o'zingizlar to'g'ri deb bilsanglar. Respublikadan bu Alla Kulov bulovoshiga borib jinoyat qildimi uni? Bulovoshiga olib borib turib uni tergov qilgan. Bu yerda o'yin bo'layotgani, har bir qadamida o'yin bo'layotgani, xalqni ichiga bu o'yinini tiqib olib, bu nima desa bir qo'g'irchoqni tiqib olibdi, bu orqali xalqni talon-toroj qilishini sezmayapsizlarmi? Mana kecha chiqib olib yoshlarni o'ylanglar, farzandingizlarni o'ylamasanglar nima bo'ladi? Yana hamda shu aytayapman-ku, yana hamda xalqni ichidagi bilyapti xalqni ichida yashirinch Mirziyoyevga qarshi odamlar borligini. Lekin bular o'zini yuzini oshkor qilishini Mirziyoyev istayapti. Dushmanini yuzini tanimoqchi, dushmanini kimligini bilib, bunday ramkaga olib qo'ymoqchi bu. Saylovlardan oldin bo'lib ham avjiga chiqdi bular. Bularni o'yini hammasi shu yerga kelib taqalyapti. Mirziyoyevga kelib taqaladi hammasi. Lekin faktlar nima deyapti? Faktlar shu qonunga qarshi kurashaman desanglar 10 yillik qamalasizlar. Saroy mullachasiga qarshi kurashaman desanglar 5 yil 10 yillik qamalasizlar. Konstitutsiyani talab qilaman desanglar 10 yillik qamalasizlar. Qonunni ishlayman desanglar, qonunni talab qilsanglar 5 yil 10 yillik qamalasizlar. Lekin Mirziyoyevga ochiq oydin harakat qiladigan bo'lsanglar 15 sutka qamalasizlar. Mantiq bormi bu yerda? Tushunyapsizlarmi? O'yin bo'layotganini sezyapsizlarmi o'zingizlar? Shuning uchun gapiraman. Tortishishdan oldin bir fikringizni bildirishingizdan oldin sal nima desa bo'ladi? Kommentariy yozasizlar, boshqa qilasizlar.
boshqalar ham o'qiydi-ku kommentariyini, bor-ku. Ashu bu qanaqadir videolar tagiga, rasmlar tagiga kommentariy qo'yyapsizlar. Yana atiklar yozilib turibdi. Sal kallani ishlatibroq qilinglar, o'zingizlarni ahmoqqa chiqarmanglar. Akalar, ukalar, aqlni ishlataylik, bular o'zgargan yo'q. Bu hukumat o'zgarmadi. Bu hukumat o'tdi, shunday davom etyapti. O'yinchilar o'zgardi, taktika o'zgardi. Lekin politika xuddi shunday ketyapti. Shuning uchun aytaman, o'zimizni oshkor qilmaylik. Xalqni birlashtirguncha o'r oshkor qilmaylik. Xalq birlashib olguncha o'r sizlar palonchiman, pokinchiman deb ularga ochiq-oydin urush e'lon qilmay turinglar. Qilmanglar, agar o'yin qiladigan bo'lsak, boshqacha o'yin qilaylik ularga nisbatan. Deb turib gapirilyapti. A sizlar o'zingizlarni oshkor qilsanglar, bularni bunni tagidasizlar. Fitna to'qib turib, mana Fozil Xo'jaga o'xshab, Otabekka o'xshab, yo To'lqin akaga o'xshab, Akmaljonga o'xshagan va hokazo unga o'xshagan minglab odamlar bor. Biz at familiyasini bilolmaydiganlar qanchasi. Uni qamalib ketyapti bular. Haqiqatdan fakt bo'yicha katta-katta suroqlar olib ketyapti bular. Lekin Mirziyoyevga qarshi Mirziyoyevning o'yinini qilayotganlar bemalol ko'chada yuraveradi. Nimaga? Mirziyoyevning buyrug'i bo'yicha ish qilinyapti bu yerda. Mirziyoyevning dushmanlarini oshkor qilib berishlar ketilyapti bu yerda. Nimaga bosim bo'lyapti bo'lmasam desanglar, asl bularga bosim bo'lmaydigan bo'lsa sizlar ishonasizlarmi? Ishonmaysizlar. Qaranglarda e'tibor beringlar. Surazi blogerlar qamaladigan bo'lsa, hamma buni internetlarga yozib chiqadi, palonchiga ozodlik, palonchiga ozodlik, palonchiga ozodlik. Ha, deyapti. Znach bu xalq shu narsani bu ozodlik deb turib, hammasi shu haligi jabr ko'rganingda atrofida birlashadigan tarafini ham bilyapti. Ha, jabr ko'rganda atrofida birlashsang, mana senga jabr ko'radigan odam mana bitta. Deb turib o'zinikini tiqib qo'yyapti. Buni atrofida birlashasan senlar. Bu sizlar u Fozil Xo'jani orqada atrofida birlashishlar kerak emas, u To'lqin akani atrofida birlashishlar kerak emas, Akmaljonni va hokazo minglab odamlar qamalganlarda atrofida birlashishlar kerak emaslar. Birlashishlar kim orqasida birlashishlar kerak? Yani Mirziyoyev qilayotgan o'yini va ularni politikasini olib borayotgan politikasini qo'llab kelayotganlar atrofida birlashishlar kerak. Tabiiy holatda bularga barcha sharoitlar yaratilgan. Bularni BBC reklama qiladi. Bularni O'zbekiston ovozi reklama qiladi. Bularni El tuzi reklama, bularni barcha internet tarmoqda hamma joyda yoritiladi. Nimaga? Mana Yevropada turgan bu ozodlik radiosi bormi, boshqasi bormi? Birontasi kelib gapirib qo'ydimi biz to'ramizda? Gapirgan yo'q, gapirmaydi ham. Chunki agar gapirib qo'yadigan bo'lsa, Mirziyoyev pul to'lamay qo'yadi ularga. Mirziyoyevga zarar berib qo'yadi, bizni kimligimizni oshkor qilib qo'yadigan bo'lsa, xalqqa bildirib qo'ysa. Shuning uchun u ozodlik Mirziyoyevning buyrug'i bo'yicha ish olib boryapti. Amerika ovozi ham xuddi shunday, u BBC'si ham xuddi shu. Bu Mirziyoyevning komandasini ishlari bu. Hammasi bu bitta o'yin, bitta bir to'g'riga siyib, bitta bir to'g'ridan ovqat yeyishadi bular hammasi. Shunaqa. Bularni ko'ryapsizlar, o'zlari reklama qilib oladi, o'zlari kerak bo'lsa olib chiqadigan joyga olib chiqib oladi. Lekin haqiqatan xalqni ichidan xalq birlashayotganini xalqqa bildirgisi kelmaydi bularni. Ko'zingizlarni ochinglar akalar uka. Bu videom shu kechagi tortishlarimizga qarab, ha dedimizdan bunga qarab boshqalar ham shu fikrda ekan degan maqsadda videoni qildim. Bir narsani berganda yeb qola olmaysizlar. Bir narsani bersa sizlar ishonib qola olmaysizlar. Bu hozir bo'layotgan o'yinlar oshkor, ochiq o'yinlar qilinyapti ekan deb o'ylanib qolmaysizlar. O'ylanmaysizlar ham. Bular ochiq o'yin qilmaydi. Bular shunday o'yinlar qiladiki, sizlar bu narsani faqat rost deb o'tiraverasizlar. Lekin bu maqsad Mirziyoyev yana hukumatda qolishi. Mana kiyovi million dollarlar sarflab dacha quryapti. Million dollarlar sarflab. Agar bu biroz xavotirlanganda bu yangi kelayotgan muxolifatni kelib, bular hukumatni topshirib qo'yishdan xavotirlanganda bu pulni bu chet davlat ishlatadi. Qo'rqmasdan bu milliard dollarlarni ishlatishyapti O'zbekistonni ichida bizneslariga, boshqa narsalarga, yangi qurilishlariga. Mana bu qilayotgan bu
bizneslerdi bana o Namangan tomondagi Polni Perival, Namangan tomon vodiydagi zapravkalarda e'tibor beringlar. Kimi qo'liga o'tdi? Ashu kichik kuyovi ichki kelini anovi nima? Otabegini qarindosh urug'ini qo'liga o'tdi. Shuni xolasini bolalari, Oybek, Ulug'bek deganlari shunga shularni qo'liga o'tdi. Qaranglar. Hamma biznes. Agar bular qo'rqganda bu ishni qilmasdi. Qo'rqganda bu ishni qilmasdi. Ashu Oybekini ham, Ulug'bekini ham taniganlar juda yaxshi biladi. Qancha millionlar qisqa vaqt ichida qancha million pullar qilib yuborganini. Oldin kim edi, hozir kim bo'lib qoldi ular. Xuddi shunaqa bo'ladi. Agar bular biroz xavotirlanganda bu ishni bular qilmasdi. Hamma chet elga tortib Turkiyadan, u chet davlatlardan uyda olib, tomonlarga chiqishni boshlasdi. Qo'rqmasdan O'zbekistonda ichida uylar quryapti, bizneslar qilyapti, barcha pulini O'zbekistonga tikyaptimi? Ular biladi kelajakda 20 yil, 30 yil o'tirishini. Chunki qo'rqmasdan ishni qilyapti. Putin turibdi ekan, u Mirziyoyev hali uzoq o'tiradi. Shuning uchun aql bilan ishlaylik. Kallani ishlataylar akalar ukalar. Birlashib olguncha o'zingizlarni oshkor qilmanglar. Birlashaylik. Qisqa vaqt ichida birlashishimiz mumkin. Qisqa vaqt ichida bularni oyog'ini osmondan qilib yuborishimiz mumkin. Bular kutmagan tomondan zarbani berishimiz mumkin. Lekin sizlar bu o'yinlarga kirasizlar ekan, bu Mirziyoyevni ochiq o'yinlarga kirasizlar ekan, zarbani sizlar o'zingizlarga qaratib olyapsizlar akalar ukalar. Ko'zingizlarni ochinglar. Bularga qiladigan o'yinlarga ehtiyot bo'linglar. Videoni tarqatinglar, keyingi videolarda ko'rishguncha. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.